rivoyat qilinishicha, qiyomat kunida birinchi bo'lib namozni tark etguvchilarning yuzlari qorayadi. Jahannamda lam-lam deb nomlanmish ilonlar darasi bo'lib, har bir ilonning yo'g'onligi tuyaning bo'ynidek, uzunligi bir oylik masofadek bo'ladi. Ular namozni tark etguvchilarni chaqadilar. Uning zahari namozni tark etguvchining jismida 70 yil qaynaydi-da, so'ng uning yoshlari erib tushadi. Yana bir rivoyat borki, bu har qanday insofli odamni hidoyat ko'chasiga chorlaydi. Bani Isroillik bir ayol Musa alayhissalom huzurlariga kelib, "Ey Allohning elchisi, men ulkan gunoh qilib qo'ydim-da, bu gunohimdan Alloh taologa tavba qildim. Allohdan tavbamni qabul qilib, gunohimni mag'firat etishini so'rab duo qiling", dedi. Musa alayhissalom undan "Nima gunoh qilding?" deb so'ragan edi. U "Ey Allohning payg'ambari, men zino qilib bola tug'dim-da, so'ng uni o'ldirdim", dedi. Shunda Musa unga "Chiq bu yerdan, ey fojira. Yana kasofating tufayli osmondan olov tushib bizni yondirib yubormasin", dedi. Ayol payg'ambar huzuridan qalbi o'ksigan holda chiqib ketdi. Jabroil alayhissalom tushib, "Ey Musa, Rabb taolo nima uchun tavba qilgan ayolni qaytarib yubording? Undan ko'ra yomonroq kimsa borligini bilmaysanmi?" deyapti, dedilar. Musa alayhissalom, "Ey Jabroil, undan ham yomonroq kimsa kim?" deb so'ragan edi. Qasddan bila turib namozni tark etgan kishi degan javob bo'ldi. Shu yerda yana bir bo'lgan voqeani keltirib o'tsak, salaflardan biri o'lgan singlisining janozasida hozir bo'ldi. Uning pul solingan hamyoni mayitning qabriga tushib qoldi va buni hech kim sezmadi. U qabridan ketgach hamyonini esladi va iziga qaytdi. Odamlar tarqab ketganlaridan keyin qabrni kavladi. Unda alangalanib turgan olovni ko'rib qabrni qaytadan ko'mib qo'ydi. Keyin onasining oldiga yig'lab mag'zun bo'lib qaytib keldi-da, "Ey onajon, singlim nima ish qilardi? Menga aytib bering", dedi. "Nimaga so'rayapsan?" deb so'ragan onasiga "Uning qabrida alangalanib turgan olovni ko'rdim", deya javob berdi. Shunda onasi yig'ladi va "Ey o'g'lim, singling namozga beparvo edi va uni o'z vaqtidan kechiktirib o'qirdi", dedi. Namozni vaqtidan kechiktirib o'qigan kishining holishi bo'lsa, umuman namoz o'qimaydigan kimsaning ahvolini kechar ekan. Alloh taolodan namozni o'z vaqtida muhofaza qilishimizga yordam berishini so'raymiz. Albatta, u sahiy, muruvvatli zotdir.